Barchamizga yaxshi ma'lum so'nggi yillarda Gollivud va kino olam pandemiya sabab bir qator qiyinchiliklarga duch keldi. Ketma-ket premyeralarning qoldirilishlari, kutilmagan qiyinchiliklar albatta reytingga ham ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. 2021-yilda ham bir qancha uzoq yillardan buyon kutilgan filmlarning premyeralari namoyish qilindi. Uzoq kutilgan premyera degani bu doim ham yuqori reytingni qo'lga kiritadi va barcha muxlislar qalbidan birdek o'rin oladi degani emas. Aksincha, uzoq kutilgan filmlarda mas'uliyat va omadsizlikka uchrash ehtimoli ham 2 barobar ko'proq bo'ladi. Bugungi reytingimizdan joy olgan filmlarning barchasi ana shunday filmlar qatoriga kiradi. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Avvalgi videomizda biz yodingizda bo'lsa, 2021-yilda namoyish qilingan top 10 ta eng omadli filmlar haqida gaplashgan edik. Bugungi videoda bo'lsa buning aksi, 2021-yilda namoyish qilingan top 10 ta eng omadsiz filmlar haqida gaplashamiz. Tayyor bo'lsangiz, bugungi videoni biz boshladik. Sevimli kinofilmlar ITV'da. Shaxsan men uchun yilning eng kutilmagan omadsiz filmi bu 16-dekabr kuni namoyish qilingan film Matritsa. Bu ilmiy fantastik janrga qarashli film bundan 23 yil avval birinchi marta katta ekranlarga namoyish qilingan edi. Aynan shu filmni tomoshabinlar juda sevib tomosha qilishgan. Hozir ham Matritsa deganda uning birinchi qismlari ko'z oldimizga keladi. Lekin 2021-yildagi premyera xuddi avvalgi qismlarga juda arzon parodiya qilib olingandek taassurot uyg'otdi. Uning omadsizlik faktori nimada bo'lishi mumkin? Hozir o'ylab ko'ramiz. Birinchidan undagi yangi personajlar Matritsani xuddi umuman Matritsaga aloqasi yo'q filmdek qilib ko'rsatib qo'ygan. Biz ularga o'rganmaganmiz. Ikkinchidan syujetni olib qaraylik. Syujet xuddi o'sha Neo haqida, lekin undagi voqealar xuddi birinchi qismga taqlid qilingandek ko'rsatilgan. Xullas, agar siz Matritsa filmini hali ko'rmagan bo'lsangiz, yaxshisi tavakkal qilmaganligingiz ma'qul. Siz uchun Matritsa bu 1999-yillarda namoyish qilingan, barchamiz mazza qilib tomosha qiladigan film sifatida yodingizda qolgani yaxshiroq. Bu safarga esa sizni juda katta ehtimol bilan qoyil qoldirmaydi. Abadiylar Marvel Studiosining eng omadsiz filmi emasdir balki, lekin shunisi aniqki, bu filmdan kino muxlislar ko'proq narsani kutishgan edi. IMDb platformasidan kamida 8 ballni kutgan filmning reytingi 6.8 ballni tashkil qildi. Buning sababi esa katta ehtimol bilan juda uzoq va zerkali qilib namoyish qilingan syujet bilan izohlash mumkin. Bundan tashqari prodyuserlar nafaqat muxlislarni o'ylashdi, undan tashqari kassa yig'imlarini ham o'ylab, bosh qahramonlarni har xil turdagi millatlarga bo'lib berishdi va shu orqali ham Xitoydan, ham Hindistondan, ham Afrikadan va butun dunyodan prokatlarni yig'ib olmoqchi bo'lishdi. Tasavvur qiling, agar o'zbek aktyori ham bu filmda rol o'ynaganida, biz ham pullarni ayamasdan o'zbek aktyorini ko'rish uchun ham filmga tushar edik. Yomon strategiya emas albatta. Lekin nima bo'lganda ham Marvelning ashaddiy tomoshabinlari bu filmni qiziqarlimi, zerkarlimi ko'rishga majbur. Sababi unda umumiy kino olam uchun bir qancha muhim bo'lgan bog'lanmalar bor va katta ehtimol bilan kelgusi loyihalarning asl kelib chiqishi ham aynan Abadiylar filmiga to'g'ridan-to'g'ri tegishli bo'ladi. Shuning uchun agar siz hali filmni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'rib chiqing. Qora beva filmi uning boshlang'ich kadrlaridan va birinchi 15-20 daqiqasidan juda ham qiziqarli filmdek taassurot uyg'otgan edi. Lekin keyinchalik esa kutilgandek qiziqarli ko'rinmagan. Filmda Natasha Romanov o'zining o'tmishi bilan yuzma-yuz ko'rishi ko'rsatilib, filmda qora beva qasoqchilar jamoasiga qo'shilishdan avvalgi bo'lgan voqealar asosiy planga olib chiqilgan. Lekin filmdan asl maqsad aktrisa Marvel bilan shartnomasi tugayotganligi bois, bu personajdan ham biroz pul ishlab olish maqsadida suratga olinganligi keyinroq oshkor bo'ldi. Filmdagi eng qiziqarli voqealar bu uning yoshligi ko'rsatilgan joylar. Sababi yosh aktrisa o'z ishini keragidan ham ortiq bajarib, o'zini ko'rsata oldi. Film uchun hattoki rus tilini ham o'rganib va taekvondo bo'yicha ham ko'k belbog'ga ega bo'lgan bu qizcha Mila Yovichning qizi ekanligini bilgan tomoshabinlar hayratda qoldi. Film esa na kino tanqidchilarini, na kino muxlislarini yuqori ball qo'yishga chorlay olmadi. 1993-yildan buyon 40 ga yaqin video o'yinlarining filmlari namoyish qilingan bo'lsa, deyarli birortasi ham yuqori reytingga erishmagan. Shu qatorda Mortal Kombat ham. Shaxsan menda filmga bo'lgan qandaydir negativ fikr yo'q. Uning byudjetidan kelib chiqadigan bo'lsak, umuman ajratilgan sharoit uchun juda zo'r ishlangan film. Lekin qanchalik uzoq kutilgan bo'lsa ham, yilning eng omadli filmlar qatoridan joy olishiga yetarli sabablar bo'lmadi. Shuning uchun ham bugungi eng omadsiz premyeralar qatoridan joy olishiga sabab bo'ldi. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda uning ikkinchi qismini ham suratga olish rejalashtirilgan. Uning birinchi qismi esa shunchaki muxlislar bu filmga qanchalik e'tibor qaratishlarini ko'rishmoqchi bo'lishgan. Sarflangan xarajatlarni esa film qopladi va ijodiy jamoa keyingi qismga ham bor e'tiborini qaratishi ta'kidlangan. Nima ham der edik? Umid qilamiz, uning keyingi qismlari anchagina qiziqarli bo'ladi.
Райан Рейнольдс, Сэмюэл Л. Джексон, Сальма Хайек, Морган Фриман, Антонио Бандерас, шу кабы актёрлар ishtirok etgan film ham yilning eng omadsiz premyeralari qatoridan joy olishi mumkin deb o'ylayotgan bo'lsangiz, ha, bo'lishi mumkin. 2017-yilda suratga olingan Qotilning tansoqchisi deb nomlangan filmning davomi sifatida premyera qilingan film, qarangki, bugun omadsiz premyeralar qatoridan joy oldi. Film o'ziga yarasha qiziqarli epizodlarga ega, lekin ko'plab tomoshabinlar uni umuman olish kerak emas deb hisoblashgan va 2017-yilda namoyish qilingan filmning davomini o'rniga bu aktyorlar jamoasi bilan umuman boshqa yangi film olsa ham anchagina qiziqarli va omadli bo'lardi deb fikr bildirishgan. Men esa bu fikrga qo'shilaman va afsuski bu film reytingimizning 6-o'rindan joy olganligini ma'lum qilaman. Ha, Venom 2 ham bugungi reytingimizdan chetda qolgani yo'q. Premyeraning birinchi haftasidan film uning birinchi qismi yig'gan kassada ham anchagina ko'proq natijaga erishgan edi. Bunaqa holatlar aslida juda kamdan-kam bo'ladi. Reytinglarga keladigan bo'lsak ham dekabrgacha juda yuqori balldan kelayotgan edi. Aksariyat tomoshabinlar uning titrlardan so'ng ko'rsatilgan kadr uchun ham yuqori baho berishgan edi. Lekin O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmidan so'ng bu kadrlar shunchaki bizni ishonchimizni oqlamagandan so'ng birdaniga uning reytingi ham tushib ketdi. Umuman olganda film juda omadsiz deb aytish qiyin. Hammamiz sevib tomosha qiladigan Venom va jurnalist Eddie Brockning sarguzashtlari bu safar ham ko'plab tomoshabinlarning e'tiborini tortgan edi. Lekin uning birinchi qismi kabi baribir muvaffaqiyatga erisha olmadi. Eddie Murphy 80-chi va 90-chi yillardagi eng ko'zga ko'ringan komik aktyorligini juda yaxshi bilamiz. Uning 33 yil avval namoyish qilingan Amerikaga sayohat filmi esa o'z davri uchun haqiqiy to'p film bo'lgan edi. Lekin bu yili uning ikkinchi qismi namoyish qilinganligini deyarli hech kim tilga olgani yo'q. Faqat AQShning o'zida 80-chi yillarda birinchi qismni miriqib tomosha qilgan tomoshabinlar kinoteatrga tashrif buyurishdi-yu, lekin yosh auditoriya bu filmga unchalik qiziqish uyg'otmadi. Undan tashqari filmda komediya epizodlari ham uning original filmiga qaraganda biroz kamroq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Murphy karyerasidagi eng yuqori balni qo'lga kiritgan film ham bu Amerikaga sayohat birinchi qismi bo'lsa, eng past reytingni olgan film ham xuddi shu filmning 33 yil tanaffusdan so'ng olingan filmidir. Balkim aktyorning yoshiga ham bu narsa bog'liqdir. Oradan shuncha vaqt o'tgach u yoshligidek odamlarga a'lo kayfiyatni ulasha olmagandir. Bunisi bizga qorong'u. Lekin Amerikaga sayohat filmi 5.3 balni qo'lga kiritib, bugungi reytingimizda 4-o'rni qo'lga kiritganligi ma'lum. Farsaj filmlarini bir vaqtlar poygalar uchun, action sahnalari uchun ko'rar edik. Hozir esa deyarli kompyuter grafikalaridan iborat filmga aylanib qolgan. Aynan 9-chi qismiga to'xtaladigan bo'lsak, bu film bugungi reytingimizdan joy olmasa bo'lmas edi. Undagi asosiy syujet oila qadriyatlariga keragidan ham ortiq urg'u berib yuborganligi bois ko'plab memlarga ham aylanib qoldi. Avvalgi qismlardagi eski personajlarning qaytishi, hattoki biz butunlay xayrlashishga ulgurgan personajlarning ham qaytishi biroz nostalgiya uyg'otdi. Lekin baribir bundan hech qanday ma'no ko'rinmadi. Larning gravitatsiyaga teskari harakatlanishi. Kosmosga uchishi esa umuman hammasidan ham o'tib tushdi. Esingizdan uning 1-chi, 2-chi, 3-chi qismlari hammasi real hayotga yaqin, haqiqiy film va poygalardan iborat edi. Hozir esa undan deyarli hech narsa qolmagan. Shuning uchun ham Farsaj bugun 3-chi o'rindan joy oldi. Mashhur aktyorlar Pris Brosnan va Tim Broad navbatdagi omadsiz premyeraning qurbonlariga aylanishdi. Filmning syujet liniyasi qanchalik oddiy ekanligiga filmning birinchi daqiqalaridan tushunib olish qiyin emas. Asosiy syujetda bo'lgan o'g'irlik esa umuman tomoshabinlarning e'tiborini tortmaydi. Hozirgi vaqtda bu filmni ko'rish uchun streaming platformalarga pul to'lab ko'rish kerak, lekin bu film ketkazgan pul yo'qda tursin, hattoki sarflangan vaqtga ham arzimaydi. Istalgan kino tanqidchining fikriga to'xtaladigan bo'lsak, o'zi film nima uchun kerak degan savolni birinchi navbatda so'raladi. Rostdan ham, umuman kerakmas bo'lgan film shunchaki aktyorlar reputatsiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatdi xolos. IMDb platformasida film uyatli 4.2 balni qo'lga kiritib, bizning reytingimizning 2-chi o'rindan joy oldi. Yilning eng omadsiz filmi nominatsiyasi g'olibi esa shubhasiz Uyda yolg'iz kinokartinasining remake. Nima keragi bor edi? Nima keragi bor edi shunda shedevr filmni remake qilib, yana uning ustiga juda arzon ko'rinish va dekoratsiyalar bilan. Umuman olganda shuncha vaqt, pul va mehnat shunchaki havoga sarflanganligini nahot rejissyorning o'zlari taxmin qilishmagan bo'lsa. Bundan 30 yil avval namoyish qilingan filmning sifati va aktyorlar jamoasi 2021-yildagi remake'dan 10 barobar ustun. Sujet ham xuddi o'sha filmdan ko'chirib olingan, balkim 2021-yilgi versiyasini sal boshqacharoq qilib, balki Makali Kalkinni ham taklif qilib, ulg'aygan versiyasini qilib olishganda ham hech bo'lmasa bunchalik past reytingni egallamagan bo'larmidi, yana bilmadim. Uyda yolg'iz filmining originali atigi $18 million byudjeti bilan $476 million pul ishlagan. Buning remake esa hech bo'lmaganda aktyorlar oligini ham qoplasa katta gap.
IMDb platformasida film 3.6 ballni qo'lga kiritgan va yilning eng omadsiz filmi nominatsiyasiga loyiq ko'rildi. Aziz tomoshabinlar, siz bu reyting haqida nima fikrdasiz? Eslatib o'tamiz, bu reyting osmonni olib tuzilgan emas. Hammasi dunyoning eng mashhur filmlari reytingini tuzuvchi platformaning ma'lumotlariga asoslanib tuzilgan. Biz esa shunchaki sizga bu reytingni ma'lum qildik. Umid qilaman, sizga bu qiziqarli bo'ldi. Aziz tomoshabinlar, bugungi reyting haqida siz nima fikrdasiz? Albatta, o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Biz esa shu yerda videoni yakunlaymiz. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Keyingi episodda ko'rishguncha hammaga xayr.